Assalomu alaykum hurmatli abituriyentlar, charchamasdan yuribsizlarmi yozgi kunlarda. Xudoim sizlarga kuch-quvvat bersin, doim o'qishga kirib ketinglar. Bugun sizlar bilan birgalikda sifatlar mavzusini o'rganib chiqamiz. Shu bilan birgalikda sifatlarning ichida ravishlarni ham ko'rib chiqar ekanmiz. Sifat deganda uni oddiy darajasi, qiyosiy darajasi, orttirma darajasi, ravishlar ham xuddi shunday. Bu har bitta darajasidan oldin qanaqa so'zlar qo'yiladi va o'sha sifatlardan keyin qanaqa yordamchi so'zlar qo'yiladi, shularga qarab sifatlarni ajratib olar ekanmiz. Qani 1-2-3 ga boshladik. E'tiborlaringni ekranga qaratinglar. Mana birinchi testda he is ... intelligent than. Mana bu testda e'tibor bersalaring, than degan so'zga e'tibor berasizlar. Qiyosiy sifat formasida thanni dumaloq qilib qo'yamiz. Thandan oldin demak sifatni qanaqa formasini qo'yamizsak, dumaloq qilib qo'yamiz shuni. Thandan oldin sifatni qiyosiy formasi qo'yiladi. Javoblarga e'tibor bering. Qaysi biri qiyosiy forma desa, a javob emas, b javob emas, y javob emas. Ularni o'chirib tashlayman, e'tibor beringlar. Ikkita variant qoladi shunda, yoki C yoki D qoladi. Better intelligent ma'qulmi yoki more intelligent ma'qulmi? Albatta more intelligent ma'qul. Mana to'g'ri javobimiz D bo'lar ekan. To'g'ri javobni buni sariqla ajratib qo'yar ekanmiz. Ikkinchi testga e'tibor qaratinglar. Uncle Nick was the ... son of the family. Yoqdim. Okay. Sondan oldin demakki qaysi sifatni qo'yar ekanmiz desa, e'tibor bering. Old, young, big, elder va next. Qaysi deb o'ylaysiz? Elder degan javobimiz to'g'ri, rostdan ham old son, young son, big son, next son bo'lmaydi. Farzandlarga nisbatan elder degan so'z ishlatsak eng ma'qul javob shu ekan. Uchinchi test juda qiziq testlardan bittasi. It is ... and. Endni dumaloq qilib qo'yamiz. End nima deydi? Enddan oldin qanaqa sifat darajasini qo'ysangiz, endan keyin ham xuddi shu darajani qo'yinglar deydi-da. Ikkalasining ham darajasi bir xil bo'lishi kerak. Bir xil daraja bo'lgan sifat topishimiz kerak. Qaysi biri desa, to'g'ri javobimiz deb bo'ladi. E'tibor beringlar, warmer ham pleasant. Endi A javobga e'tibor bering. Warm oddiy daraja, most pleasant superlativ daraja. Darajalari bir-biridan farqli. Buni o'chirib tashlaymiz. B javobni qarang. Warmer qiyosiy daraja, pleasant oddiy daraja. Bu ham bo'lmaydi. C javobni qarang. Warmer superlativ daraja, pleasanter bu ham shubhali javob. Va E javobi ham shubhali va shunda to'g'ri javobimiz E qolar ekan. Shunda bitta qoida kelib chiqar ekan. E'tibor beringlar. Ko'p testlarda shuna holat kuzatiladi. Komparativ sifat bilan and yana komparativ sifat qo'yiladi. Demak, sizlar and qoidasiga qarab turib, ikkita tomonni komparativ ekanligini bilsanglar bo'ladi. Yana xuddi shu qoidaga rioya qilgan holda mana 4-testda asterisk ... andni ramka qo'yib qo'yamiz. And bo'lsa ikkita tomonni nima qilamiz? Komparativ qo'yamiz. Ikkala tomoni komparativ bo'lgan A javob emas, B javob emas, C, D lar emas ekan. Bularni o'chirib tashladim, e'tibor beringlar. To'g'ri javobimiz E qolar ekan. Va buni belgilaymiz. Xo'sh. 5-testga e'tibor beringlar. Among the pictures ... was mine, meniki ekan deyotgan ekan. Bu testda nimaga e'tibor beramiz? Agar biz aytayotgan obyektlarimiz, aytayotgan narsalarimiz, obyektimiz bitta bo'ladigan bo'lsa, demak biz sifatni qanaqa formasini qo'yamizsa, pozitiv, ya'ni o'zbekchasiga pozitiv sifat qo'yamiz. Ya'ni oddiy sifatini darajasini qo'yar ekanmiz. Oddiy formasini. Ya'ni nima bo'lishi mumkin ekan? Little bo'lishi mumkin, big bo'lishi mumkin, small bo'lishi mumkin. To'g'ri? Agar biz aytayotgan obyektlarimiz ikkita bo'layotgan bo'lsa, bu holda biz sifatni qanaqa formasini qo'yamiz? Komparativ formasini qo'yamiz. Komparativ esa qiyosiy forma ekan. Qiyosiy forma ekan. Qiyosiy forma endi haligi more, better degan sifatlar bor edi-ku, xuddi shunga ishora qiladi. Xo'sh, endi agar biz aytayotgan obyektlarimiz, ya'ni aytayotgan narsamiz nechta bo'lsa, obyektlarimiz, objekt yozyapman, objekt 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cheksizgacha qarab ketaversada, unda biz sifatni qanaqa formasini qo'yamiz desa, superlativ formasini qo'yamiz. Mana shularga e'tibor, superlativ formasini qo'yamiz. O'zbekchada qaysi darajaga to'g'ri keladi u? Orttirma darajaga to'g'ri kelar ekan. Ana shu payt superlativ qo'yar ekanmiz. Endi e'tibor beringlar, among pictures. Among degan so'zga e'tibor berasizlar. Among nima degani desa, orasida. Ya'ni ikkita narsa orasida emas, ikkita bo'lsa between bo'lardi. Betweenga e'tibor beramiz. Demakki, mana bu qiyosiy formada ko'proq qanaqa kal so'z ishlatiladi desa, between degan kal so'z ishlatiladi. Superlativ orttirma darajasida esa biz ko'proq qanaqa so'z qo'yamizsa, amongni qo'yar ekanmiz. Mana shu kal so'zni kiritib qo'yamiz ekan. Okay? Good. Rasmlar orasida ikkita rasm emas, 4 ta 5 ta rasm orasida. Demak, bizda bu yoqda obyektlar bitta emas,
ikkita emas, 3 ta emas, 3 tadan ko'p. Demakki superlativ formasini qo'yamiz. Superlativ formasini ajratib olamiz. E'tibor beringlar. Ramkaga olib qo'yaman buni. Superlativ formasi a job emas, b job emas, e ham emas, e ni ham o'chirib tashlayman-da. O'chirib tashladim, e'tibor beringlar. To'g'ri javobimiz d bo'lar ekan. The list. Gapning ma'nosi rasmlar orasida eng kichkinasi meniki deyotgan ekan. Sizlar buni doskadagi ma'lumotni yozib o'tirmanglar. Men Telegram kanalimizga qo'shib qo'yaman. Telegram kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Telegram kanalimizning manzili elite pastda chiziqcha test ekan. Karantin paytida kuzatib boringlar. Biz bu yoqda demakki testlarning yechimlari, izohlari va eng ko'p tushadigan kal so'zlarga e'tibor berar ekanmiz. Demakki testimizda yechishni davom ettiramiz. 6-testga e'tibor beramiz. My luggage was ... zan. Zanni nima qilib qo'yamiz? Okay? Zan bo'lsa qiyosiy forma qo'yamiz. Qaysi biri qiyosiy forma denglar? D javobdagi less qiyosiy formaga ajratib olar ekanmiz. Qaysi test juda ham oson. 7-testga e'tibor beramiz. Mark Twain was demakki one of ni tarjimasi lardan bittasi deganida writer degani yozuvchilar. Nechta yozuvchi bor bu yerda? 3 tadan ko'p yozuvchi borda bu yerda. O'sha 3 talardan bittasi bo'lsa, bu superlativga ishora qiladi. One of degan so'z demakki yozib qo'yaman mana bu yoqqa. Superlativni kal so'zi. Oxirida mana shu kal so'zlarni ajratib olamizda, qaysi darajani kal so'zlari qanaqa. Okay? Demakki one of degan so'z superlativni kal so'zi ekan. Buni yozib olishlaringga hojat yo'q. Telegram kanalimizga tashlab qo'yaman ma'lumotlarni. Bemalol kuzatib borishlaring mumkin ekan. Endi e'tibor beringlar. End bo'lsa, ikkita tomonni ham superlativ qilar ekan. Ikkala tomonni ham superlativ bo'lgan variant C javob ekan. Qolgan javoblarda bunaqa javobga to'g'ri kelmas ekan. 8-testda qiziq joy nimada denglar? Mana e'tibor beringlar. John is ... but ... boy in the family. In deb dumaloq qilib qo'yasizlar. Men bu bilan nima demoqchiman? E'tibor beringlar, tagiga yozib qo'yaman. In degan predlog keladigan bo'lsa, umuman in, on, at, of degan predloglar keladigan bo'lsa, predloglar hammasi superlativga ishora qiladi. Eslab qolamiz. Superlativ. Ya'ni sifatni qiyosiy super orttirma formasiga ishora qiladi. Sifatni orttirma formasi kelgan variantni topamiz. 1 2 the tallest, the youngest. Ya'ni to'g'ri javobimiz B ekan. Qolgan javoblarda superlativ yo'q ekan. Okay, gapning mazmuniga ham e'tibor bering. Demak, men sizlarga test yechishni bitta xususiyatni o'rgatay, hurmatli abituriyentlar. Test yechayotganda har doim birinchi qiladigan ishlaringni hech qachon hayajonlanmasdan, xursand bo'lmasdan, xafa bo'lmasdan, ya'ni hissiyotni ma'lum bir me'yorda o'zini muvozanatda saqlash kerak. Birinchi o'rin muvozanat bo'lish kerak sizlarda. Okay? Muvozanat. Buning ichida xursandchilik ham bo'lmasligi kerak, xafachilik ham bo'lmasligi kerak. Ya'ni men bu bilan nima demoqchiman? Test oson ekan deb xursand bo'lmanglar, noto'g'ri javob topib qo'yasizlar. Xafa bo'lmanglar, kayfiyatlaring ham tushib ketadi. Testni ishlash samaradorlikdan tushib ketadi. Ikkinchi qiladigan ishlaring har doim testni to'g'ri javobini topmanglar. Ya'ni to'g'ri yozyapman, to'g'ri javoblarni o'chiramiz ekan. Javoblarini o'chiramiz. Noto'g'ri javoblarni o'chiramiz. Va oxirida to'g'ri javobni qo'yib tekshirib ko'rish kerak-da. Ya'ni 100% ishonch hosil qilib tekshirib ko'rish kerak. Tekshirish. Okay, mana shu 3 ta narsaga e'tibor beramiz test yechayotganda. Keyinlar mana shu testni hozir muhokama qilib ko'raylik mana. Demakki in degan predlog superlativga ishora qiladi. Kal so'zini topibdi, superlativ bo'lsa a job o'chib ketdi. E'tibor beringlar. C job superlativ emas o'chib ketadi. B jobga e'tibor bering. More tall bu umuman qonun qoidaga to'g'ri kelmaydi. E jobga e'tibor beringlar. Tall superlativ, faqat more yo'q superlativ emas. Buni o'chirib tashlaymiz. Endi mana muvozanatimizni saqlab turdik. Noto'g'ri javoblarni o'chirdik. Endi to'g'ri javoblarni qo'yib tekshirib ko'ramiz. E'tibor bering. John is the tallest, eng bo'yi baland, but ammo lekin the youngest. Eng yosh yigit ekan in the family oilada. Oilada nechta a'zo bo'ladi? Nechta objekt bor bo'ladi? Ota, ona va farzand 3 ta hisoblansa, shu uchala keng kamida. Lekin hisoblaydigan bo'lsak, bu yerda farzandlar ko'p bo'ladi. Shunda to'g'ri javobimiz 100% ishonib aytamizki, B bo'lib chiqadi. Bu yilgi testlar oson bo'ladigan bo'lsa, osonligidan xato qilib qo'yishimiz mumkin. Bilasizlarmi nimaga xato qilib qo'yamiz? Chunki biz muvozanatimizni buzib qo'yamiz. Ya'ni ko'chaga chiqqanda kutib turasizlar, vahima bosadi, charchaysizlar, qanaqadir bir har xil holat kuzatiladi, muvozanatlarni yo'qotmanglar. Bilib turgan narsalarni unutib qo'yasizlar. Xotirjam bo'laveringlar. Xo'sh. 9-testga e'tibor beramiz. In October ... winds begin to blow.
Bu testda gapni ma'nosiga e'tibor berib topishimiz kerakda. E'tibor beringlar, oktyabr oyida hot winds, issiq shamol, warm, iliq shamol, bad, yomon shamol, cold, sovuq shamol, frosty, muzlama shamol. Oktyabr oyida odatda e'tibor beringlar, leaves, barglar deyotgan ekan, fall down, barglar tushishida havo issiq bo'ladi emas, iliq bo'ladi emas, yomon bo'lishi ham juda ham shubhali bo'ladi o'chirib tashlaymizda. Frosty bu odatda qishda bo'ladi. Cold javobimiz to'g'ri ekan. Qaranglar, muvozanatimizni saqladik, noto'g'ri javoblarni o'chirdik va to'g'ri javobni tekshirib ko'rdik. Hamma qonun qoidaga rioya qildik, to'g'ri javobimiz D bo'ldi ekan. Yana bitta narsani maslahat beraman sizlarga. Bu yoqdagi 9-chi D javobni sizlar javoblar varaqasiga o'tkazayotganda, mana namuna sifatida ko'rsataman. Mana javoblar varaqaga o'tkazayotganda buni adashtirmasdan to'g'ri D javobga o'tkazishimiz kerak ekan. E'tibor bering, 9-chi testning to'g'ri javobi D. Ya'ni adashib qolib turib buni B qilmanglar, adashib qolib turib buni 11-chi testiga D qilib belgilab qo'ymanglar-da, fanlarni adashtirib qo'ymanglar. Juda ham katta maslahat, oson narsa, lekin yo'qotib qo'yasizlar. Bir umrlaring kuyadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Davom etyapmiz. 10-chi testga e'tibor qaratamiz. Her love must be than dumaloq qilib qo'yamiz. 3 sekund ichida 1 2 3 dandan olib qiyosiy forma qo'yamiz. A javob qiyosiy forma emas, B javob qiyosiy forma emas, C javob qiyosiy forma emas. Bularni o'chirib tashlaymiz. E javobimiz ham qiyosiy forma emas, buni o'chirib tashlaymiz. To'g'ri javobimiz D bo'lar ekan. Ya'ni endi qaranglar, qo'yib ko'ramiz. Her love, uning sevgisi must be deeper, chuqurroq bo'lishi kerak. Zanni menikidan. Demak, ikkita love ni qiyoslab komparativ forma qo'ygan ekanmiz. 11-chi testga e'tibor beramiz. Your dictation is of all. Of ni dumaloq qo'yamiz. Of qaysi zamonda kal so'zi edi? Qanaqa komparativdika? Yo'q, komparativ superlativ, juda ham to'g'ri. Predlog bo'lsa superlativ qo'yamiz. Qaysi biri superlativ desa, A javob emas, B javob emas, C javob emas. To'g'ri javobimiz E bo'lar ekan. Your dictation is the worst. Sizning diktatingiz deyapti, hammanikidan yomon deyapti. Hamma yoqda nechta obyekt bo'lyapti? O'sha 4 ta obyekt bo'layotgan ekan. Ajratib olamiz ekan. 12-chi test qiziq joyi nimada e'tibor beringlar. Who is person in the history of your country? Qani, hurmatli abituriyentlar, aytinglarchi, qaysi kal so'zidagi chizma chekdi? 3 sekund ichida. 1. Juda ham to'g'ri, inga ham chizasizlar. Ofga ham chizasizlar. Ya'ni bu predlog. Predlog bo'lsa biz nima qo'yardik? Superlativ. Superlativ kelgan variant topamiz 3 sekund ichida. 1 2 3. Javobimiz superlativ ekan. Endi gapning mazmuniga e'tibor bering. Who is the most important, eng muhim odam shaxs tarixda, davlatlaringda? Bizi tariximiz juda ham katta, ichida ko'p odamlar bor. Davlatimiz katta, ichida ko'p odamlar bor. Shularning ichida eng muhim odam kim deyotgan ekan. Xo'sh, 13-chi testga e'tibor beramiz. Which are comfortable sandals? Bitta object, tennis shoes, ikkita object, ikki xil group of objectni qiyoslayapti. Ikki xil object qiyoslanyapti. Ikki xil object qiyoslansa, komparativ qo'yamiz. Komparativ degan variant bizda esa juda ham to'g'ri toplaring, hurmatli abituriyentlar. Men sizlar bilan faxrlanaman. C javobimiz to'g'ri ekan. Tabriklaymiz. Keyingi testlarga o'tib ketamiz. In the second half, sirasi aytinglarchi, kal so'zimiz nima bo'ldi? 3 sekund ichida 1 2 3 second kal so'zimiz. Second nima degani? Ikkinchi yarmi. Bu ikkinchi yarim, ikkinchi degan so'z komparativga ishora qilyapti. E'tibor beringlar. The team guruh deyapti, komanda played birinchisiga first halfga qaraganda yaxshiroq o'ynadi yoki yomonroq o'ynadi. Roq degan so'zni variant topamiz. To'g'ri javobimiz sirasi nima ekan? Javobdagi worse ekan. Demakki, guruh birinchi yarmida yaxshi o'ynadi, ikkinchisi esa birinchisiga qaraganda yomonroq o'ynaganda va o'yin durrang bilan tugagan. Draw de ma'nosi durrang. Okay? Xo'sh, 15-chi testda sirazu zanni dumaloq qilib qo'yamiz. Zan komparativ bo'ladi. Komparativ forma bo'lmish. E'tibor bering. A javobni o'chirib tashlayapman. C javobni o'chirib tashladim. Bu chunki bu superlativ. Xo'sh, E javobni ham o'chirib tashladim chunki bu ham superlativ. Mana ikkitasidan bittasini tanlaymiz. Endi bu safar gapni mazmuniga qarab ajratib olamiz. Sayohat qilish deyotgan ekan, more interestingmi yoki farthermi in summer than winter? Uzoqroq emasda, yozdagi sayohat qishdagi sayohatga qaraganda qiziqarliroq. Uzoqroq deb traveling aytilmaydi. Bu ko'proq masofaga aytiladi. Chunki men D javobdagi o'chirib tashlab tekshirib ko'raman, rostdan ham qiziqarli bo'lib B javob to'g'ri bo'lar ekan. 16-chi test osonligini qaraylik. Zanni dumaloq qilib qo'yamiz. Komparativ. A javob o'chib ketadi. C javob, D javob, C javob o'chib ketadi. E javob ham o'chib ketar ekan. Xo'sh, engriga nisbatan better qo'yiladimi? Yo'q, qo'yilmaydi. Buni o'chirib tashlaymiz va to'g'ri javobimiz more angry bo'lar ekan. Than expected. Kutganimdan ko'ra u jahldorroq ekan.
17-test qiziq joyi nimada? Men sizlarga bir narsa aytay. Mana subni dumaloq qilib qo'yamiz. Sub gap egasi odam-ku, to'g'rimi? Narsa. Narsalarga smell, taste keladigan bo'lsa, bular adjective bilan ishlatiladi. Shuning uchun mana bu yerga smelldan keyin sizlar adverb emas, adverblarni o'chirib tashlayapman, e'tibor bering. Adverb yozyapman va buni o'chirib tashlayman. 100% testdagi adverblarni o'chirib tashlashim kerak. Ya'ni a javobdagi well o'chib ketadi. Welllar adverbda bo'lmaydi. Xo'sh, dagi well o'chib ketar ekan. Mana sifatlarni o'chirib tashladik. Xo'sh, ana endi o'ylab qo'yinglar, best bo'lish uchun nima bo'lish kerak? The article bo'lish kerak. Bu yoqda the article shubhali bo'lishi. Shuning uchun bularni ham o'chirib tashlaymanda, best so'rslarni o'chirib tashladim. To'g'ri javobimiz A qolar ekan. The soup smells sweet. Hidi shirin and it tastes bad. Aslida mana shu test tuzayotgan end o'rniga nima qo'ysak chiroyli chiqardi? Bad qo'ysak chiroyli chiqadi. But it tastes bad. Hidi yaxshi, lekin ta'mi yomon. 18-test e'tibor berdik. Hal so'zlar go'yoki ko'rinmagandek. He came home in Z ga e'tibor berasizlar. Zdan keyin superlativ qo'yasizlar. Qaysi biri superlativ desa, B javobdagi sunny superlativ ekan. Qolganlari superlativ emas. To'g'ri javobimiz shunda B bo'lar ekan. Xo'sh, 19-testga e'tibor bering. I think it is beautiful landscape I've ever seen. Demak, sizlar I've ever seen degan so'zni dumaloq qo'yasizlar. Bu bilan nima demoqchiman? Qaranglar, tagiga yozib qo'yibman. Agar fe'limizni zamoni present yoki past bir qilib kelib qolishi mumkin, perfect bo'ladigan bo'lsa, e'tibor beringlar, bu qaysi darajaga ishora qiladi? Superlativga ishora qiladi. Okay? Shuning uchun superlativni belgilashimiz kerak. Superlativ belgilangan variant bo'lsa, hamma superlativga o'xshayapti, e'tibor beringlar. A bilan B ketadi, ikkitasini mo'r qilib qo'yibdim. Xo'sh. Javobda nima xatolik bor? Topishimizga 3 sekund vaqt. 1. Z artikli yo'qligi xato. Agar Z artikli bo'lganda o'ylab ko'rsak bo'ladi. Buni ham o'chirib tashladim, e'tibor beringlar. Xo'sh, endi beautiful landscape ga the most bo'ladimi yo the best bo'ladimi? The most bo'ladi. Endi qachon biz ya'ni sifatlarga the most qo'yamiz? 3 bo'g'indan ortiq sifatlarga. Misol uchun interesting, the most interesting, wonderful, the most wonderful yoki eng ko'p ishlatilgan so'z beautiful, the most beautiful. Xo'sh, best qo'yilmaydi demoqchiman-da. 20-testga e'tibor beramiz. There is milk in this jug. Zan deb dumaloq qo'ygan. Zan qaysi zamon sifat darajasi komparativ. Qaysi biri komparativ? E'tibor beringlar, qolgan joylarda komparativ yo'q. Javobimiz komparativ ekan. Qani rostdan ham shu javob to'g'ri kelgan. Less milk in this jug kamroq ekan. That one. Nargisiga qaraganda deyotgan ekan. Rostdan ham to'g'ri kelayotgan ekan. Okay? Good. Xo'sh, e'tibor beringlar, 21-da 22nd of December is day of the year. Of deb dumaloq qo'yamiz. Superlativga ishora qiladi. Superlativ degan variantimiz esa D javobda ekan. Qani rostdan ham hovli qilmasdan o'zimizning aqlimiz joyiga qo'yamiz, qo'yib tekshirib ko'ramiz. Rostdan ham shortest day ekan. Eng qisqa kun 22-dekabr. Aha. 22-testga e'tibor beringlar. Xo'sh, strongdan oldin A javobdagi asni qo'ysam bo'ladi. Lekin similarni qo'ya olmayman. Strongni ham qo'ya olmayman. Buni ham o'chirib tashlaymiz. Shunda bizda 3 ta variant qolar ekan. Yoki strong faqat asdan keyin biz like qo'ymaymiz-da, e'tibor beringlar. Men bu bilan nima demoqchiman? As oddiy formaning inglizchasiga positive deymiz. Positive yana as o'zidan keyin yana s bilan keladi-da, like bilan kelmaydi. Shuning uchun men noto'g'ri bo'lmish har javobni o'chirib tashlaymanda ikkita variant qiladi. Endi so as qachon ishlatiladi? So pozitiv formada ishlatiladi. Juda ham to'g'ri aytdilaring, hurmatli abituriyentlar. Faqat eski ingliz tilida biz o'qigan paytimizda bundan 20-30 yil oldin subject verbimizga e'tibor beringlar, qavsishda negativ deb yozib qo'yaman. Negativ. Ya'ni inkor shaklida kelayotgan fe'llarga so as qo'yilardi. Hozirgi ingliz tilidagi zamonaviy kitoblarga qarasalaring, negativ, pozitiv bo'lsa ham farqi yo'q, hammasiga as qo'yilayotgan ekan. Endi mayli biz inobatga olamiz buni ham. Faqat endi e'tibor beringlar, negativ gapga qo'yamizlik-ku, to'g'rimi? Gapimiz pozitiv. Pozitiv gap bo'lsa, buni yoniga iloji bo'lsa plus yozamizda, plus tepaga qo'yib qo'yamiz. Ya'ni pozitiv gapga biz so as qo'ymaymiz. Buni o'chirib tashlaymanda 100% javobimiz. Endi gap ma'nosiga e'tibor beringlar. He is as strong as his brother. Akasi dek kuchli. As tarjimasi o'zbekchada
dek degan so'zga to'g'ri keladi yoki dai degan so'zga to'g'ri kelar ekan. Xo'sh, e'tiborlaringiz uchun test havola qilyapmiz. I wanted to ask you both what you thought of my films if you saw. Filmlarga nisbatan qaysi birini qo'yamiz? Last film, late film, later film. Last filmni ma'nosi bilasizlarmi degan? Last film odam kinoni ishlab chiqardi, o'zi o'lib qoldi. O'lib qolgandan keyin ishlab chiqargan kinosi last film bo'ladi. Agar odam tirik bo'ladigan bo'lsa, bundan keyin yana kino ishlab chiqaradigan bo'lsa, eng so'nggi e'tibor beringlar, so'nggi. Eng so'nggi kino latest deyiladi, latest. Men bu bilan nima demoqchiman? A, S va E larni o'chirib tashlayman, e'tibor beringlar. Endi buni analiz qilib ko'ramiz. Birdan qaror bermanglar. Yaxshilab o'ylab ko'ramiz, e'tibor beringlar. My degan so'z turibdi, ramkaga olib qo'yamiz. My bo'lsa z qo'yamizmi yo'qmi? Albatta qo'ymaydi, uni o'chirib tashlaymiz. To'g'ri javobimiz rostdan ham B bo'lar ekan. 24 ga e'tibor bering. He is among. Among dumaloq qilib qo'yamiz. Among qaysi sifatni kal so'zi? Superlativ. Superlativ degan variantimiz esa bizda C ekan. Qani tekshirib ko'ramiz. He is the youngest juda ham to'g'ri. Qolgan javoblarda superlativ yo'q ekan. Bir payt ko'z aldaydigan bo'lib qoladi-da. Mana misol uchun kal so'z toplaringda superlativ dedilar, javoblarda ikkita superlativ keladi, bitta superlativ yashirinib ko'zga ko'rinmay qoladi. Shu javob to'g'ri bo'ladi ko'pincha. Shuning uchun sinchiklab ko'rish kerak. Qani rostdan ham boshqa superlativ bormi? Rostdan ham yo'q ekan. 100% ishonib biz buni belgilab ketamiz. 25 da zanni dumaloq qilib qo'yamiz. Ajratib olamiz. Zan bo'lsa komparativ bo'ladi. Komparativ kelgan variant A da yo'q, C da yo'q, B da yo'q. Qolgan bitta B javob ekan. To'g'ri javobimiz B bo'lar ekan. 26 da I have time zanni dumaloq qilib qo'yamiz. Ajratib olamiz. Zan bo'lsa qiyosiy sifat qo'yamiz. Endi qiyosiy sifat E javob emas, o'chirib tashladim, e'tibor beringlaring. Super C javob ham emas, o'chirib tashlayman. Qolganlari hammasi superlativ. Endi mana shu yerda time ga nisbatan qaysi bir bo'ladi? Biggermi, largermi, lessmi? Time ga nisbatan bigger bo'lmaydi, larger ham bo'lmaydi, less time bo'ladi. Less time ni ma'nosi kamroq vaqt bo'ladi. Keyingi testga e'tibor beringlar. 27 this girl is zanni dumaloq qilib qo'yamiz. Zandan oldin komparativ qo'yamiz. Qaysi biri komparativ desa C javob ekan. Ichimizda savol berayotganlar borda, nima uchun D javob bo'lmaydi? D javob Z komparativ yozyapman do'stga. Ega kesim bilan ishlatiladi, shuni bilib olinglar. Yana xuddi shu narsa Z komparativ davomidan ega kesim bilan ishlatilar ekan. Shunga doir bitta misol beraman. Misolda qaranglar. The more you take, the more you want. The more you want. Gapning ma'nosi qanchalik ko'p olsang, shunchalik ko'p xohlaysan. Xo'sh, hamma keyin shundan keyin botib qoladi. E'tibor beringlar, you take you want gapni ega kesimi, undan oldin men sifatni komparativ formasida qo'ygan ekanman. Xo'sh, 28 ga e'tibor bering. I have ever done. Sraz chizib qo'yamiz. Superlativdagi kal so'zi. Superlativ degan variant bizda esa ikkita variant bor. Best ham bor, the worst ham. Bu best xatosi nimada kim ayta oladi? Bir the artikli yo'qligida xato, shuning uchun D javobni belgilar ekanmiz. 29 ga e'tibor beringlar. Whether bla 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 zanni dumaloq qilib qo'yamiz. Ajratib zanni oldin qiyosiy forma faqatgina D javobli ekan. Qaranglar, tezligimiz yana ham borgan sari oshib ketyapti, lekin xotirjamlik, noto'g'ri javobni o'chirish, to'g'ri javob tekshirib ko'rishga asoslanamiz. E'tibor bering, which season is in Uzbekistan? Topishimizga 3 sekund vaqt. Bir. Endi bu yoqda qaysi so'zga e'tibor beramizsa, seasonga e'tibor beramiz. O'zbekistonda nechta season bor? 4 ta season bor. 4 ta season superlativga ishora qiladi. Superlativ degan variant the rainiest bo'lar ekan. Qolganda superlativ yo'q. E'tiborni C javobdagi most rainy bo'ladimi? Yo'q, bo'lmaydi. 31 da there were English books at the shop. Books ni dumaloq qo'yamiz. Bu bilan men nima demoqchiman? Books ko'plikdagi ot. Ko'plikdagi otga qaysi so'z qo'yilmaydi? Much qo'yilmaydi. O'chirib tashlayapman, e'tibor beringlarmi? Little ham qo'yilmaydi, o'chirib tashlayman. Davomida e'tibor beringlar, once degan so'z ham ko'plikda kelyapti. Buni ham ramkaga olib qo'yaman, ko'plik deyman. Ko'plikka hammasi qo'yilishi mumkin ekan. Xo'sh, endi bu yoqda yana nimaga e'tibor beringlar? Sowga e'tibor beringlar. Sowni ramkaga olib qo'yaman. Sowdan keyin e'tibor beringlar, yozib beryapman. Mana sowdan keyin yoki asdan keyin biz sifatni qanaqa formasi qo'yamiz? Positiv, ya'ni oddiy formasini qo'yar ekanmiz. Oddiy formasi qo'yilar ekan. Deb bu bilan nima demoqchiman topinglarchi? C'dagi komparativ formadagi superlativ formani o'chirib tashlaymanda to'g'ri javobimiz A qolar. Endi tekshirib ko'ryapsiz, e'tibor bering. There were very many English books at the shop. Magazinda juda ham inglizcha kitoblar ko'p. Ammo lekin we could find so few, juda ham kam nemis kitoblari
topa oldik deyotgan ekan. Aslida bu yoqda could ni o'rniga bilasizmi nima qo'ysa bo'ladi? Gapni ma'nosiga chiqqanda we were able to. Chunki bu yoqda holat ko'p marta takrorlangan emas, bir marta takrorlangan bo'lishi kerak. 32-da the teacher said that the results of our test were not good. She added that of all nimalar qo'yamiz. Superlativ ishora qilib, superlativ kelgan variant esa bizda javobdagi the worst ekan. Qolgan javoblar superlativ yo'q. Rostdan ham the worst of all was mine. Eng yomoni meniki ekan. 33-da this girl is adjective zan nimalar qo'yamiz. Zan qaysi zamonda kal so'zi edi? Qaysi zamonni adashtirib qo'ydim? Darajani. Komparativ qaysi bir komparativ desa Okay, sedagi davom e'tiborida yana ikkita komparativ qo'yishimiz kerak ekan. Ikkita komparativ kelgan variant A javobda emas, o'chirib tashladim. Xo'sh, seda work well bo'lib ketar ekan, did good, ho'kazlar o'chib ketib, to'g'ri javob B bo'lar ekan. Xo'sh, 34-testga e'tiborida her version is original zan nimalar qo'yamiz? Zan qaysi sifatni kal so'zi? Komparativ bo'lmish C javob ekan. E'tibor beringlar, boshqa komparativ forma yo'qda yo'q. Okay, qo'yib ko'rdik, to'g'ri. Keyingisini qaynab. It is whether anyone can remember. Mana anyone can remember biror odam eslay oladigan degan fraza ob-havoni ko'pligiga ishora qilyapti va ko'p ob-havodan bu ob-havomiz deyotgan ekan. Oldingi eng yomoni superlativni kal so'zi demoqchiman-da, cho'zib o'tmay qisqacha aytib qo'yaman. Superlativ degan variantlaring boshqa javob yo'q ekan. Mana eng javobda superlativ bor ekan-ku. Faqat unda ikkita xatosi bor. Birinchisi zarfli yo'qligi, ikkinchisi ma'nosi to'g'ri kelmasligi. List whether bo'lmaydi hech qachon. 36-testdan qiziqiga e'tibor beringlar. American will like it his san zan. Xo'sh. Mana bu testda hizni ramkaga olib qo'yamiz. Hiz bo'lsa z artikli qo'yilmaydi, c bilan o'chib ketadi. Farzandlarga nisbatan older degan so'z qo'yil, oldirsan. Oldirsan bo'lmasmikan? Olsan bo'lmaydi. Mana ikkita variant bor sizlarda. Oldirsanmi, eldirsan? Eldirsan ma'qulroq javob ekan. Oldirsan emas ekan. To'g'ri javobimiz B ekan. Endi bu testda bir g'alati jihati bor, e'tibor beringlar. Mana shu yerda bir narsa yetishmayapti. He liked his elder son more. Mana shu yerga more qo'yish kerak, zan others bo'lish kerak ekan. Ya'ni katta farzandni, to'ng'ich farzandni ko'proq yaxshi ko'rar ekan qolgan farzandlarga nisbatan. Xo'sh, mana bu 37-test juda ham qiziqligi bilasizlar nimada? Do you have or o'rni nimalar qilamiz? Men o'rni nima demoqchiman? O'rni ikkita chekkasidagi sifatlar ham darajasi bir-biriga parallel bo'lish kerak. Parallel sifatlar bo'lish kerak. Ya'ni A javobga e'tibor bering, more qiyosiy, few oddiy forma. Buni o'chirib tashlayman. Meni oddiy forma, less qiyosiy forma. O'chirib tashlayman. Xo'sh, match bilan e'tibor berish mumkin, more bilan less bo'lishi mumkin, balki meni bilan few ham bo'lishi mumkin. Endi to'xtalamiz. Daisy deb olib qo'yamiz. Endi daisy qanaqa ot denglar? Ko'plikdagi ot. Ko'plikdagi otga match bilan less qo'yamanmi? Qo'ya olmayman. Buni o'chirib tashlayman, e'tibor bering. To'g'ri javobimiz eng qolar ekan. Demak, ko'pmi yoki kammi bo'lar ekan deyotgan ekan. Xo'sh, 38da kal so'zimiz zanni deb olib qo'yamiz. Zandan oldin komparativ forma bo'lmish. D bilan yana o'chirib tashlayman, oddiy formasini o'chirib tashlayman. Yoki less interesting yoki more interesting bo'lar ekan. Joke e'tibor berasizlar. Joke'imiz less interestingdan ko'ra ko'proq more interesting bo'ladi. Shuning uchun buni ajratib olar ekanmiz. 39-testda Diary Uzbekistan is zan deb olib qo'yamiz. Zandan oldin qiyosiy forma bo'lmish. Not of England. Less than bo'lishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin. Larger than bo'lishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin. Xo'sh, lekin most bo'lmaydi, much ham bo'lmaydi. Ularni o'chirib tashlayman. Mana ikkita javob qoldi. O'zbekiston territoriyasi Angliyadan kattami yoki kichkinami? Angliyadan bo'lsa katta hisoblanadi. Angliya deyotgan ekanda, bu yoqda Great Britain demayapti, United Kingdom demayapti, shuning uchun katta deymiz. Va 40-testga e'tibor beringlar. In the worldni superlativ qo'llasizlar. Superlativ degan variant faqatgina C javob ekan. 40-test as orasiga oddiy forma bo'lmish, little deb qo'yasizlar. Qolganlar superlativ komparativ forma ekan. 42da or zan demakki qiyosiy forma. Ikkalasi ham qiyosiy forma bo'lmish variant C javob ekan. Superlative ever seen the
Everything superlative gal so'zi C javobdagi superlativ qo'yamiz. Qolgan javoblarda superlativ yo'q. Two heads are zan deb nima qilib qo'yamiz? Better bo'ladi. Endi C javobda ham superlativ komparativ, lekin mazmuni to'g'ri kelmayapti-da. Ikkita kalla yomonroq bo'lishi mumkin-ku. Ikkita ahmoq odam kallasi umuman yomon bo'ladi-da. Bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu testda o'risda o'chirib qo'yish kerak. Shunaqa fikrlar ham chiqadi-da. Ikkita ahmoq kalladan yana ahmoq fikr chiqadi. Bu testda haligi nisbatan xatoligida 100% xato deyolmayman. Nisbatan xato. One of qaysi sifat kal so'zi edi? Superlativ kelgan variantlarda B javob ekan. D javob ham superlativ-ku, lekin ma'nosi to'g'ri kelmaydi. 46-test. Our garden is zan. Zan deb nima qo'yamiz? Zandan oldin nima qo'yamiz? Less qo'yar ekanmiz. Boshqa qiyosiy forma yo'q ekan. Qizlar aytgan ekan, ancha bolalarga nisbatan quieter. Zan deb nima qo'yasizlar? To'g'ri javobimiz D ekan. Endi mana shu testlarga bitta intervyu berib ketdik. Komparativ sifatlardan oldin qo'yiladigan so'zlar bor. Shulardan bittasi much misol uchun qo'yiladi. Much. Yana qanaqa so'z qo'yiladi? Much, many. Hozir. A little qo'yiladi. A little, a few ham qo'yiladi. Shuni bilib olinglar. A few ham qo'yiladi. E'tibor beringlar, men bu yoqda nimalar qildim? Much, many, ko'p, uncountable ko'plik otlar bilan many few ham. Bular odatda ko'plik uncountable otlarga ishlatiladi. Misol uchun much more uncountable noun, money, honey, water, milk. Many ga e'tibor beringlar. Many more boys, many more girls, many more teachers. A little, a few ham xuddi shunaqa. Endi bu ikkalasining orasida farq nima? Many, much bilan many miqdorni ko'plik ekanligini ko'rsatib beradi. Oradagi farqini katta ekanligini bildirib beradi. A little bilan few orasidagi farqni ozgina ekanligini bildirib beradi. Yana qanaqa so'zlar bor komparativ bilan birga ishlatadigan? Top. A bit bor, yaxshi, yana a bit. Some, any, no degan so'z bor. Some, any, no. Yana even degan so'z bor. Yana bilsalaring buni ko'paytirishlaring mumkin. IELTS testlarida biz ba'zan ishlatardik. Slightly, significantly, considerably degan so'zlar ishlatilardi. Shulardan bittasini yozib beraman. Slightly, significantly, relatively degan so'zlar ishlatiladi va bular ham komparativ ishlatilar ekan. Yana testda zan kelmay qolishi ham mumkin-da. Mana bu so'zlar kelib qolishi mumkin. Okay, bu so'zlar ham kelmasa, sizlar objektiv taligidan komparativ ekanligini chiqarib olsang bo'lar ekan. 48 ga e'tibor. They showed me their best. Best ga e'tibor bersizlar. Ular o'zlarining eng zo'r kasb shimini ko'rsatishdi. Demakki deyapti, if deyapti, these are ularning eng zo'r kasb shimi bo'lsa, theirga yana o'sha tepadagi the best olib kelib qo'yamiz. The best kelgan variant bizda B javob emas, o'chirib tashladim. D javob emas, A javobdagi emas. Bestga best qo'yishimiz kerak-da. Okay? Xo'sh. Endi what are their? Theirdan keyin yana worse emas. Worst qo'yar ekanmiz. A javob to'g'ri bo'ladi. Bular ularning eng zo'ri kastim bo'ladigan bo'lsa, yomoni qanaqa ekan? E'tibor beringlar, mana bu yoqda do you need any help. Topamiz 3 sekund ichida to'g'ri javobni 1 2, 3. Endi nima qilib qo'yamiz? Biz boya aytdik-ku, any, some degan so'zlardan keyin komparativ qo'yiladi. Komparativ variantimiz B javobidagi more ekan. Mana 50-testga e'tibor beringlar. 50-testda ko'zimizni diqqatni ochishimiz kerak, e'tibor kuchaytirish. He has time. Kalb so'zimiz bu yoqda time. To'g'ri javobni topmanglar. Noto'g'ri javobni o'chirishga harakat qilinglar. Time ga nisbatan many degan so'z qo'yilmaydi. Nima uchun? Chunki time uncountable noun-da. Uncountable nounga endi e'tibor beringlar, list degan so'zdan the bilan ishlatilishi kerak. The list. D javobdagi most ham the most bilan ishlatilishi kerak. Buni o'chirib tashlayman-da. Little time bo'ladi. To'g'ri javob C ga to'g'ri kelayotgan ekan. A javobni mazmuniga e'tibor beringlar. He has little time. Uni vaqti kamroq. I have mana bu list bo'lishi uchun borku, the article bo'lishi kerak. Yo'qsa the article yo'qligi xato, shuning uchun buni o'chirib tashlayman-da.
Gapni mazmuniga aytaman, he has much time, uni vaqti ko'p, but I have less. Menda kam. Nimaga kamroq dedi? Unga nisbatan kamroq dedi. Qiyosni qo'llanayotgan ekan. Hurmatli abituriyentlar, shu yerda testni izohini tugatamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Kanalimga yozib qo'yishni unutmanglar va qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Yangiliklarni kutib qolinglar. Hozir karantin payti bepul testlardan unumli foydalanib o'qishga ilohim kirib ketinglar. Salomat bo'linglar. O'zimni sevaman deb bor. Men o'zimni sevaman. Men